bosqichi kompleks nazorat va ichkarlik xizmati boshqarmasining jinoyat viloyatlari bo'yicha bosh mutaxassislari lavozimlariga suhbat bo'lib o'tadi. Birinchi Buxoro viloyatiga bir bitta test o'tgan belgilangan bog'liq. Mikrofonni yopib olasizmi? Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Xo'shbayizim. Anaqa aka, yaxshimisiz? Ha, men yaxshi, siz yaxshimi, tinchsizlar? O'zingiz tanishtirib olingiz. Ha, qora Ramazonovich, 1970-yilning mayda tug'ilganman. Ish faoliyatim 1993-yildan boshlangan Qaral bozor tuman hokimligidan. Undan keyin 1996-yildan boshlab ichki ishlar idoralariga xizmat qildim, to'ki 2019-yil dekabr oyigacha. Undan keyin Buxoro viloyatidagi ichki ishlar vazirligi akademik litseyiga o'qituvchi bo'lib ishladim. Undan keyin mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasiga xavfsiz mahalla faoliyati tashkil etish va muvofiqlashtirish bo'lim boshlig'i vazifasiga ishlab keldim. Undan keyin hozirgi kunga qadar Qo'qon tuman agro inspeksiya bo'limiga katta mutaxassisman. Sanoqul Ramazonovich. Sanoqul Ramazonovich. Eshitilyaptimi? Mani eshityapsizmi, Sanoqul aka? Biz sizni eshitmayapmiz. Mikrofoningizni yoqing aka. Mikrofonni yoqing. Mikrofonni yoqing. Mikrofoningizni yoqib bilasizmi aka? Yo'q, gapirdim. Ana uchib kun ko'rib turdingiz aka. Bilbanimiz esimiz yozdi. Ovoz ishlayaptimi? Eshitilyapti. Aloqani tushunmasanglar o'ynamanglar uni bosib anaqa qilib. Kim bor o'tdi o'z yonida? Eshitilyaptimi Sanoqul aka? Yana uchib qoldi. Yo, ana mikrofon. Sanoqul aka, men burchakdagi mikrofonni yoqib qo'ying burchakdagi. Mikrofoningiz ochiq turibdi, bizga ko'rinib turibdi ochiqligi. Eshitmayapmanmi? Yo'q, eshityapti. Eshitilyaptimi? Boshingizni qimirlating-chi. Bizni eshityapsizmi? Eshitmayapti. Endi ishladimi? Eshitilyaptimi? Bizani eshitdingmi? Eshitmayapti, eshitsa rosa ko'rdim. Endi jahon. Bu alternativa bormi bu Sanoqul Ramazonovich? Yo'q, bitta nomni test olib ko'ramiz. Sanoqul aka eshityapsizmi? Ha, eshityapman.
sanatlarga birinchi mana mahalla oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasidan xalq mahalla faoliyatini tashkil etish va muvofiqlashtirish bosh mutaxassisi lavozimida ishladingiz, to'g'rimi? Birinchi savol, o'sha lavozimdan bizni tizimda ishlab nimaga ketdingiz? Qisqacha tushuntirsangiz. Ikkinchisi, yangi lavozimda nomi nima ekan? Sal o'rganib chiqdingizmi? Nima vazifalar bajarar ekan? Bizga shuni gapiring birinchi. Mana bu haqiqatan berib menga hozir nima berganlar? Ichki nazorat bo'lim bo'yicha ishga kirmoqchiman. Buni nimasi bilan tanishdim? Bu asosiy vazifa masalan ana ichki mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi tomonidan tasdiqlangan nizom asosida o'qib, bu bilan korrupsiyaga qarshi kurash hamda ijrochilik nazorati, ijrochilik intizomini nazorat qilish bo'yicha faoliyat yuritaman. Keyingi nima? Bedan ishdan ketganimning sababi sal qiyinchiliklar bo'ldi, qiyinchiliklar emas, sal kelishmovchilik bo'ldi. Shundan keyin men ketdim, lekin ketdim degan emas, men qaytib kelaman degandim, xudosh qaytib kelib yoraman. Bu hozir siz ishga kirmoqchi bo'lgan tizimning nomi nima ekan, nomi? Eshitilmayapti. Hozirgi lavozimingizning nomini to'liq aytib bering. Qaysi nomi? Ishga kirmoqchi bo'layotgan lavozimingiz. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi ichki nazorat bosh mutaxassisi. Ichki nazorat yo'q-ku hozir. Lavozimingizda nomi kompliments nazorat va ichki audit xizmati boshqarmasi Buxoro viloyati bo'yicha bosh mutaxassis deyiladi. Siz kompliments nazorat deganda nima tushunasiz? Nazorat deganga ana shu vazirlik tomonidan yuborilgan barcha kompliments nazorat qilish qarorlarini Sanoq aka kompliments nazorat nima ekan? Nazorat ko'p-ku endi, prokuror nazorati bor, yuqori turuvchi tashkilotlar nazorati bor va hokazo. Aynan mana shu kompliments nazorat nima ekan, o'zi bir qiziqdingizmi? Nima bu? Nima bilan yesa bo'ladi? Mana shu 544 ta mahallaga yuborilgan barcha ko'rsatmalarni ijrosini ta'minlash, ular tomonidan bajarilishini nazorat qilish, bundan keyin korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha ishlarni amalga oshirish, keyingi ana shu boshqarma vazirlikdan tomonidan yuborilgan har bir ko'rsatma ijrosini ta'minlash, bundan tashqari fuqaro yuridik va jismoniy shaxslardan yuborilgan arz va shikoyatlarni ko'rib chiqishni nazorat qilish. Savolim bor edi, Sanoqli aka. Meni eshityapsizmi? Bajaramiz. Savol bermoqchiman, savol. Bering savol. Mana mahallalarda aholi tushunib, tushunmasdan mahallaga haliga murojaat qilib, nafaqa tayinlash, u bu masalada hujjatlar topshirishda kelishuvlar, qandaydir firibgarliklar yuz bermoqda. Shularni oldini olish uchun nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Siz 2 yildan beri, 20-chi yildan beri xavfsiz mahalla faoliyatida ishlagansiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Shu jarayonlardan xabaringiz bormi? Arz va shikoyatlar bo'yicha. Birinchi o'ringa bu yerda korrupsiyaga moyilliklarni aniqlash kerak. Ikkinchi o'ringa ana bu korrupsiyaga moyilliklarni aniqlash kerak. O'shanga qarshi chora tadbirlarni ishlab chiqish kerak va nazoratga olish kerak. Bizani yo'lga qo'yilmaslik kerak shunday ishlar olish. To'ppa-to'g'ri nima ishlar qilish kerakligini to'g'ri aytyapsiz. Faqat shu nima sababdan shunaqa ko'paydi, hech kamaymayapti? Asl sababi, voqealar qanaqa deb o'ylaysiz? Fikringizni ayting o'zingizga. Men gapirishni xohlamayman. O'zi qanday hozir pasobiyalar qanday olinadi o'zi bolalar nafaqasi?
balandarga bo'lsam-ku. Shu Sanoqul aka. Lava. Men 3ta bolam bor deylik, faraz qilaylik. 2 yosh, 3 yosh, 5 yosh bolalarim bor. Bolalarimga nafaqa olmoqchiman. O'zim kam ta'minlanganman. Qayerga boraman, kimga uchrayman, nima ish qilaman qani? Bilmayman. Agar u kam ta'minlangan oila bo'lsa, agar uni oilasini bo'lib tekshirish kerak, haqiqatan ham kam ta'minlangan bo'lsa, agar u ana u ayollar daftariga ro'yxatga turadimi yo'qmi, uni aniqlash kerak. Bundan tashqari, uni ishlaydimi, ishlamaydimi, buni aniqlash kerak. Agar ishsiz bo'lsa, agar uni ish bilan ta'minlash choralarini ko'rish kerak. Uni ish bilan ta'minlash choralarini ko'rish. Sanoqli aka. Men nima qilaman men? Men aytayin siz nima qilish kerakligini emas. Men shunaqa uyda o'tirgan ayolman, 3ta bolam bor, kam ta'minlanganman. Nima qilaman? Eshigimni ochib ko'chaga chiqaman. Keyin ma borib uni oilasi o'rganiladi, o'rganilgan. Men nima qilaman men o'sha uy bekasi? Sizga uy bekasi sifatida savol berilyapti-da, ona sifatida. Men nima qilaman? Ko'chaga chiqdim, keyinchi qayerga uchrashaman? Uy bekasi u mahalla tomonidan yordam beriladi. Kam ta'minlangan bo'lsa bir moddiy yordam, bir maosh yordami mahalla tomonidan yordam beriladi o'rganilganda. Agar haqiqatan bu rahmat aka. Yordam beriladi. Sizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Sog'-salomat bo'ling aka. Yaxshi, rahmat aka. Xabarlashamiz. Sog' bo'ling. Mayli. Endi aka, yo'q.
compliance nazorat va ichki boshqarmasini faqat Jizzax viloyati bo'yicha. Zoom'dan. Ernazar Sherboy Turabekovich. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. O'zingizni tanishtirib oling, shu Sherboy Turabekovich. Men Ernazar Sherboy Turabekovich. Samarqand viloyati Samarqand shahridan Compass Logistics Solution maslahat yig'ini jamiyatida hozirgi kunda buxgalter lavozimida ishlayapman. Ma'lumotingiz qanaqa? Ma'lumotim oliy. 1993 yil Toshkent davlat universitetini fizika fakultetini bitirganman. 2008 yil Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini bitirganman. Bank ishi yo'nalishi bo'yicha. Sizga bitta savol, men shu compliance nazorat bo'yicha nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Vazifasidan iborat. Compliance nazorat tizimi bu 2020-yilda prezidentimiz tomonidan 29-iyulda 6013-sonli farmoni imzolanganda jamiyatimiz tatbiq qilingan. Shu bo'yicha barcha idora tashkilotlarida o'sha kompleks nazorat tizimini takomillashtirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilangan. Shu bo'yicha har bir tizimda mana shu nazorat tizimi 2020-yildan boshlab joriy etib kelinyapti. Nima nazorat qilar ekan? Bunda asosan har bir tizimda huquqbuzarliklarni oldini olish, idoralar ora o'sha korrupsiya holatlarida barham berish bo'yicha shu yo'l xaritasi belgilangan. Umuman olganda korrupsiyaga qarshi kurashishni yo'lga qo'yadi. Shu tizim tomonidan nazorat olib boriladi. Sherboy Turabekovich, mana biz aytyapmiz, korrupsiyaga qarshi bo'yicha tizim yo'lga qo'yadi deb. Siz shu lavozimda ish boshlasangiz, korrupsiyaga qarshi qanaqa nimani biz rejalaringiz bor yoki bir nima tushunasiz, mana shu mahalla oilani qo'llab-quvvatlash tizimida korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha qanday ishlar amalga oshiriladi? Bu tizimda asosan shu o'z-o'zini boshqarish organlari mahallalar tizimida qaraydigan bo'lsak, har bir o'sha bo'layotgan holatlarni asosan nima desam ekan, o'sha tizimdagi vazifalardan kelib chiqadigan bo'lsak, o'z-o'zini boshqarish organlarida endi oddiy misollarni tushuntiradigan bo'lsak, o'z-o'zini ijtimoiy ko'mak berayotgan paytlar holatlarda yoki moddiy yordam berish, masalan, kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarda man hozirgi kunda ko'ryapmizki, o'sha paysalga solish holatlari o'shalarga barham birinchi navbatda mana shu holatlarni haqqoniyligini ta'minlash kerak. Bundan tashqari har bir korxonalarda buxgalteriya hisobotlari bor. Shu hisobotlarni to'g'ri yuritilishini o'sha qonundan talablardan kelib chiqqan holda tatbiq etilishini belgilangan normalarga kelib chiqqan holda nazoratni o'rnatamiz. Jizzaxda uchta nomzod ham hozir bizda. Menda savol yo'q. Jizzaxda Sherboy? Ho, eshitaman. Yaxshimi? Rahmat. Hozir Jizzaxda yashayapsizmi? Yo'q, men Samarqandda yashayman, lekin Jizzax bizga yaqin-ku. Imkoniyat bor yashashga. Qancha kilometr masalan bor? Bittagina muammo yo'q. Jizzaxda 70 kilometr. Biz uyimizdan o'sha Jizzax sentriga 70 kilometrga. Ha? Qanday ismi?
Ya ya ona kadar yaşlı ilacı var, şaretimiz var. Yüz var mı? Ha, o yerlerde yüz var, mamayımız. Boş yerlerimiz var, yaşlı ilacı imkanatımız var. Rahmat sizge, sağ olun, yapmışsınız. Çok çok rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Hozir bu compliance bo'limiga bo'libdan hozir. Audit. U nimadan ham bormi? Antikorrupsiyadan? Представитель bor-a? Vakil bor-a? Yo'q, agentlikdanmi? Ha, agentlik. Agentlikdan yo'q, sababi kompleks nazorat va ichki audit xizmati boshqarma boshlig'i rahbarlari uchun kelishiladi deyilgan. Xodimlarga yozilmagan uchun aytilmagan. Bo'ldi, xo'p, tushunarli. Keyin komissiya raisi hozir sizlarda kim? 3 kishi ekan sizlarda hozir rais, o'shangiz so'rayman. Vazir rais. Yo'q, bu yerda Muhsin. Yo'q, bu yerda. Kvorum bor. Kvorum. Shuni so'ramoqchiman. 3 kishi o'tiribdi-da. Hozir shunga kvorum bormi, yo'qmi deb so'rayman. Shunga o'sha anaqa ko'rinsa, chunki kvorum bo'lishi kerak. Kvorum bor. Assalomu alaykum. Yer yadim. Da, assalomu alaykum. Bo'ldi, vse. Kelin mahalladan o'tiring. Qalib o'sheysiz, bundan keyin kim? Bizga kerak bo'lsa, siz yaxshi bilasiz. Qanday o'zingiz haqingizda qisqa bir ma'lumot berishingiz kerak? Qalib o'sheysiz, 1983 Toshkent viloyati Angren shahrida tug'ilgan. Nima deydi? Bor ma'lumot, Toshkent viloyatida. Oz qayerda yashaysiz? Bizda shahar. Samarqand mintaqaviy filiali ishlagan ekan, sifatli bo'lmi? Yo'q, yo'q, biz boshqami. Shuni kechirasiz. Mana. Mana Baxmal 200 so'm keladi, to'kuni moni va hisob bo'yicha direktor o'rinbosari. Hozir kelishim. Bo'lishib turasizmi? Baxmalda yashaysizmi? Yo'q, shaharda yashayman, qatnayman. Bahman demiyor musun? Uzak sabah mı dedin? Bizde hiç ki al git ki namzat koyuldu mu geldi aldın git sefer? Koyuldum başka cayge ucak tapırım. Ha, bir kalk getir şu. Var olma. Kesin kırma gelmem mi? Ben aklım. Maliye Akçap Boyca Direktör olunmasan 2012 yıldan bu yandıyken. Uziz, Kuprak Kaysı kızın da tecrübeyiz, katta laksızdı. Kuprak Açılamon diyoruz. Asasın Davlet Maliye Nazarı Başkanması işlerine kurdu. 8 yıl, bundan için içki aldı. Orta Mars kızıyla. Orta Mars kızıyla. Orta Mars kızıyla. Ko'proq moliyaviy shu sohani nazorat qiladi. Bu ichki audit sertifikati ham bor? Yo'q. Bu ichki audit sertifikati faqat xo'jalik subyektlariga beriladi. Bu compliance nazorat bilan bir tanishdingizmi? Nima ekan? Endi voy mahalla voylar vazirligi qo'llab-quvvatlash vazirligining qarorlarini qonunan ko'rib chiqdim. Paralarını özümüzü başkası olduğundan böylece kalıp bir paralar önermiştim. Şu makaları kalıp bir şey. Asıl içki audit dizimde orta maksatı 3 işlerim ve kurda 8 işlerim. Onu aldım, öyle işlerim. Şu Maria'nı şunun için kaldım. Ama fukara sıfır daha da köçe geçtik. Hem fukara bizim fikrimi bilir yapacak. Hani mahalle dizimde qanaqa siz o'zingiz bilgansiz, qanaqa korrupsiya holatlari hozir kuzatilyapti. Oldini olish uchun nima qilsak bo'ladi deb ko'pchilik holatdan so'rasang ham fikrini aytyaptida endi bizni mahalla buyurma. Siz fikringizni aytingchi shu sohada fuqaro sifatida mahallada yashaymiz. Shu mahallada asosan boyagi bolalar nafaqasini ta'minlashtirib korrupsiya holatlari ko'p uchrayapti. O'sha tizimda axborotlashtirilgan tizim o'tkazish maqsadida. Bu insonu siz
tashkil etsa, unda yana chim, tasir nima bo'lsa, nafaqalashtirish, keyin qo'yaga hozir kunda prezidentimiz tomonidan subsidiyalar qo'yib, xotin-qizlarga shuni ta'minlash bo'yicha mablag'lar ajratiladi, o'sha mablag'larni qarantarish qilmas uchun proper ishlarni boshladim. Moliyaviy nazorat bo'yicha qancha tajribangiz bor bo'lsa kerak, chunki sohada ko'p ishlagansiz, sizning nazoratning turlari ko'p. Masalan, bizda keyingi paytlarda davlatimiz, prezidentimiz tomonidan jamoatchilik nazorati to'g'risida. Sizda shu jamoatchilik nazorati to'g'risida qanday tushuncha bor? Yoki shu jamoatchilik nazoratini mahallalarda qanday amalga oshirishda? Jamoatchilik nazorati asosan kimlar amalga oshiradi? Jamoatchilik nazoratini shu mahallalarda tashkil etilgan komissiya, jamoatchilik komissiyasi tomonidan o'rganib nazorat qilib boriladi. Qanday komissiyalar bor? Nazorat tartish komissiyasi bo'ldi o'zi. Nazorat. Tamam. Bu konu yapalım mı? Tamam.